Videoni boshlamasdan sizni xayolingizga kelgan narsani aytaymi, aka? Ha, buni рассрочка ga beryapti-ku degan xayol keldida baribir. Bitta layk bosing shu gap uchun. Подписка bo'lmagan bo'lsangiz, подписка bosib qo'ying. Sizni hayron qoldiraman o'zi. Bu yo'q рассрочка da. Demak, siz borib aniqlamagansiz. Bu fulidan, bu 150 taligidan, самый qimmatidan 394 million yoki 396 millionligidan 20 mingta atigi yurganligi uchun bu mashinamizni ancha arzon narxga beramiz. Bu mashina faqat borku sizni injiqlaringizni ko'tarish uchun chiqarilgan, aka. Tokda yurmasin, benzinda yursin yoki benzinda faqat yurmasin, tokda yursin. Issiqda sovuq bo'lsin, sovuqda issiq bo'lsin. Xo'sh, yerdan balanda bo'lsin, tagi tegmasin, monitorchasiz bo'lsin. Hamma narsa bor, aka. BYDda nima bo'lishi kerak bo'lsa, hammasi bor. 2025-yilda ishlab chiqarilgan 24 texpasport bilan mashinamiz. Atigi 20 mingta halol пробег i bilan, краска lar toza, to'rtta yumshoq balon avtomashinamizda. Panorama tom, слепой zona, nimadir, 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 hamma narsalar bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ushbu avtomashinamizni 27 300 dollarga baraka qilamiz. Tez telefon qiling.